Bitta gap aytaymi sizga? Ishlatib bo'lmaydi, kategorически ishlatib bo'lmaydigan mahsulot bor, FBS degan. Piramidalarni qurgan-ku, bunaqa katta-katta toshlar bilan. Shunga o'xshagan betonli bloklar bor. U endi 100 yil oldin ishlatilgan texnologiya, beton nasoslari bo'lmaganligi uchun, beton qorishmasini olib yuradigan mikserlar bo'lmaganligi uchun zavodda o'zida qoliplarda, formalarda quyilib, kranlar yordamida olib kelib, xuddi g'isht katta varianti. Uyni poydevorini qiladi. Qilgan, 100 yil oldin qilgan. Sovet davrida qilgan. Lekin ichida metal bo'lmaydi. Bu uylar zilzilaga eng nochidam uylar hisoblanadi. Ya'ni zilzila bo'lsa agar uy yog'onash kerak bo'lsa, birinchi FBS blokli uy yog'onaydi. Chunki uning ichida metal yo'q, uning ichida svязка yo'q. Yolg'on bo'lmasin, sizga ko'rsataman. Именно o'sha insonni случайно videosini ko'rdim. Qurayotgan joylarini obzor qildi u inson. Bitta gap aytaman, agar o'sha inson meni kuzatib turgan bo'lsa, odamlarni qo'rqitishingiz shart emas. Siz hozirgi texnologiya bo'yicha hatcha vijdonan yondashib turib, hatcha beton armaturalardan foydalanib uy quring. Kichkina bloklardan qilingan. U degani uy hech qanaqa talabga javob bermaydi. Agar mana shu blokdan qurilayotgan uyni ko'rsangiz, oyog'ingizni qo'lingizga olib qochavering.